Diqqat qiling, tezkor va shoshilinch xabar. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. O'zgidromet markazi 11 noyabrdan 14 noyabr kunlariga ob-havo ma'lumotlarini e'lon qiladi. Ushbu kunlar respublikamizning barcha viloyatlarida havo biroz bulutli, ba'zi joylarda o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Shamol sharqdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Haroratlar 11 noyabr kuni kechasi 05 daraja iliq, kunduz kunlari 12-17 darajani tashkil etadi. 12 hamda 14 noyabr kunlari esa kechalari 2-7 daraja iliq, kunduz kunlari 15-20 darajagacha ko'tariladi. Ushbu kunlar respublikamizning tog'oldi va tog'li hududlarida ham havo biroz bulutli, ba'zi joylarda o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Shamol sharqdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Haroratlar 11-12 noyabr kunlari kechalari 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq, kunduz kunlari 8-13 daraja iliq bo'ladi. 13 hamda 14 noyabr kunlari kechalari 05 daraja iliq, kunduz kunlari 10-15 daraja iliq bo'ladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.